Assalomu alaykum kanal obunachilari, agrotexnika ishqibozlari. Qo'qon shahar Saxiy magazinimizda 170 motorli yangi kelgan motoblogimiz sotildi. Akalar, ko'rishlari mumkin. 3,5 million so'mdan beryapmiz. Optim narxlarda, xudo xolasa. Kimga qiziq bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Mana akam do'stlari olishyapti. Mana Saxiy magazinimiz. Ko'tarib yuboradi, hushyor bo'lasiz. Za Seplenasini sal torting bo'ldi. 8 qatorli frezasi bor, qo'shib beramiz.